Bebish, bugundan senga uy ishlari va kelinlik qonun qoidalarini mana o'zim o'rgatdim. Onam aytdilar. Yo'q, men har bir yerga tegmayman. Qancha erta o'rgansangiz, shuncha o'zingga yaxshi. Birinchi qonun qoida bu muloyimlik. Mayda qadamlar bilan yurib kelamizda, ro'molimizni ushimizda nazokat ila salom qilamiz. Qani kel. Yo'q. Kel, bor. Bor, qaytar. Qaytar. Bo'ladimi? Bunaqa kelinni ko'rgan odam hayotdan to'yib ketadi, to'g'risini aytsam. Chiroyli yurgan o'ng qo'ling bilan jilmayib iltifot bilan choy uzatasan. Qani endi qaytar. Xo'p. Voy, kulginda birga Qanaqa kulish kerak ekan-a? Yaxshilab eshitib ol. Qaynona ham o'zimizga o'xshagan odam. Oldida umuman hayajonlanma. Tushundingmi? Tushundim. Eng asosiysi er bilan juda shirin muomala qilish kerak. Tiling shirin bo'lish kerak. Shunda hayoting go'zal bo'ladi. Alo, Erjonim, labbay. Oyjon kelyaptimi? Voy. Hop. Hammasi yaxshi bo'ladi. 3-4 kun o'tadi, ketadi. Ha, opa, arangiz oqarib ketdi. Qaynona ham bizga o'xshagan odam 3-4 kunda ketadi.